Cari yılının 24 fevral günü Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tdi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirokida o'tkazilgan ma'rifat soatida dastlab "Yangi O'zbekiston inson shani va qadr-qimmati ustuvor mamlakat" mavzusida Andijon Davlat Universiteti Qarolik jamiyati nazariyasi va amaliyoti kafedrasi katta o'qituvchisi Habibulloh Husanovning ma'ruzasi tinglandi. Unda bugungi kunda yurtimizda tom ma'noda insonparvar siyosat amalga oshirilayotganligi, yurtboshimiz tashabbusi bilan ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy va madaniy sohalarda olib borilayotgan keng qamrovli islohotlar inson dardu tashvishlarini yengillatish, uning farovon hayot kechirishiga qaratilganligi, xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilishi kerak degan xalqchil g'oya qaror topib, bu tobora mustahkamlanib borayotganligi to'g'risida aniq misollar shaxsiy tarkib e'tiboriga atroflicha yetkazildi. Shuningdek, joriy yilning 20 fevral kunidan 20 mart kuniga qadar Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining alohida farmoyishiga asosan viloyat ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi o'rtasida temir intizom va halollik muvaffaqiyat kaliti shiorosida o'tkazilayotgan intizom oyligi doirasida barcha mustaqil boshqarma, bo'lim, sohaviy xizmat, Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida tashkil etilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning son va sifat jihatlari atroflicha muhokama qilindi. Barcha mas'ul rahbarlarga intizom oyligi doirasida o'tkaziladigan tadbirlarni yanada jadallashtirish, ularning ta'sirchanligini oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bundan tashqari, ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va ularning kasbiy faolligini yanada oshirish maqsadida o'tkazilgan fidoyi ayol xodima ko'rik-tanlovining viloyat bosqichida faol ishtirok etgan va faxrli o'rinni qo'lga kiritgan bir guruh xodimalar munosib taqdirlandilar. Shu bilan birga boshqarma boshlig'ining o'rinbosari tomonidan shaxsiy tarkib o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish, mas'ul rahbarlarning qo'l ostidagi xodimlarni qiynayotgan muammolarni xonadonbay tarzda o'rganishlari va ularga yechim topishga qaratilgan takliflarni taqdim etishlari bo'yicha ham topshiriq va ko'rsatmalar berildi. Ma'naviyat va ma'rifat darsi so'ngida O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma ko'rsatuvi namoyish etilib, xodimlar o'tgan hafta davomida mamlakatimizda ro'y bergan eng muhim voqea va yangiliklar bilan yaqindan tanishdilar.